Voy, uyg'onib oldim. Voy, juda ko'p uxlab yubordim shekilli. Soatga qarang, avvalgiday nima? Yo'q. Soat 17 52 bo'pti. 8 minut vaqtim qoldi. Yur, yur, yur. Au, mana odamman, yur. Yo-moyo, yomg'ir yog'yapti bugun. Assalomu alaykum. Men ketyapman, xayr. Bo'pti, Oziyok, yaxshi o'qi. Ha, bo'pti. Ha. U akaga mazza-da. Obedda boradi. Men ertalab borishim kerak. Mana maktab. Voy, kirgim kelmayapti, mayli. Assalomu alaykum, ustoz. Nima kechikding? Kechirasiz, ustoz. Bir marta kechikdim-ku. Mayli, o'tir. Ha, rahmat. O'rtoq, qandaysan? Zo'r, yaxshi. Ikki, undan ko'ra ana ish hal bo'ldimi? Yo'q, hal emas. Jim o'tiringlar. Xo'p, ustoz. Voy. Oziyok, sen doskaga chiq. Xo'p. Nimani gapirib beray, ustoz? Uyga vazifani gapirib ber. Bugungi mavzuni ham o'qib keldingmi? Aha, ozginasini o'qigandim, ustoz. Ustoz savol bersin, menga kerakmas hozir. Ustoz savol bersin, qiynalaman gapirishga, aytishga. Mayli, savol beringlar. Jo'ra, sen ber. Voy, mayli. Qara. 5 ta ko'paytir, bo'l, ko'paytir. 5 ta ko'paytir, bo'l, ko'paytir. 3 ta savol, ustoz. Ha. 5 ta ko'paytirsak 25. Ha, 5 bo'ladimi? To'g'ri, qayerdan bilding? Ha, shunchaki. Yana bitta savol bersin, ustoz. Endi sen ber, sen. Voy, nima urasan? Ustoz qarang, uryapti. Urma. Xo'p. Ayt, savolingni ayt. Oson savol. 20ni 4ga bo'l. Nima? 5 bo'ladi, oson-ku. Xo'p. Sen berasan, hey, yashil kiyimdagi yigit. Xo'p, agar 72ni 8ga bo'l. O'ylash kerak. Hozir. Ha. 9. To'g'ri. Ustoz, joyimga o'tiray, 5 qo'yasizmi? 5 qo'yasizmi? Yo'q, 4 qo'yaman. Nimaga? Chunki mavzuni gapirmading. Xo'p. Nima mana bu yer, ustoz? Nima? Voy, bo'ldi, ustoz, bo'ldim. Ana shunday qilaman yana. Xo'p, ustoz. Yozishim kerak endi. Eski jo'ra. Ustoz, qorong'i bo'lib qoldi, ketaveraylik. Ustoz, ari. Qo'ng'iroq chaldi. Sen gapirma, men gapiray. Ustoz, uyga vazifa nima? Uyga vazifa. Xullas, matematikadan kitobda 72-varag'ini misollarini tuzib kelasizlar. Xo'p, ustoz, men ketay. Jo'ra, sen hozir qilasanmi? Ha, yaxshi, hozir qilaveraman. Mayli. Men ketaman. Xayr, ustoz, sog' bo'ling. Yo-moyo, qichqirim bo'lib qoldi, suv qochib ketdim. Suv qochib ketdim. Ay, kasal bo'lib qoldim. Qilaman. Chet. Obunachilar, bunga e'tibor bermaysizlar. Nima? Yomg'ir tugasa yaxshi bo'lardi. Yo, tugadi yomg'ir. Yes. Yaxshi, endi quyosh ochilsa bo'lardi. Chunki sovuq kun. No, salom. Jettel aka, zo'rmisiz? Ha, yaxshi, jim tur. Fermamga qarayman. Xo'p. Men bu yoqqa borsam. Salom. Oy, salom. Siz maktabga bormadingizmi? Tentakmisan? Men обедda o'qiyman-ku. Ha, yaxshi agar. Обедda hozir ular borsa kerak. Bu yerda Steve bor. Yur senga. Yo'qmi, meni uyimga birov kirganmi? Yo'q. Ha, eshikni o'zim tentakka o'xshab ochib qoldiribman. Mayli, endi matematikani yozish kerak. Ruchkani olamiz, daftar. Oy, shamollab qolibman. Yoz. 6 plus 7. Necha bo'ladi? Barobar qo'y. Barobar 13. Ha, shunday bo'ladi. Bu yerga 2 2 ko'paytiruv.